Bugün bizi servisimizde Havo A6 ve Havo Max avtomashinalar diagnostika qildik. Ularda bo'ladigan muammo Havo A6da qaltirash va оборотni o'ynashi va mashina siltanib yurish muammosi bilan keluvdi. Havo Max mashinasida ham xuddi shunaqa muammo mavjud edi. Kompyuter diagnostika qilib ko'rganimizda Havo A6ni tuyarli turlari ishdan chiqib ketgan ekan. Havo Max mashinasini egalari ishdan chiqqan ekan.